O'rtoq, yurgani ham kam aka. Aytyapman-ku senga, mashina zo'r. Mashinani пробег i 100% halol. Краска lari toza. Bemalol xohlagan studiyaga borib tekshirtiravering. Kallam bilan javob beraman. Nima deysan, o'rtoq? Aka, kallam bilan javob beraman deyaptilar-ku. Olamiz. Shoshmay tur. Hozir akamlar bilan men o'zim gaplashaman. Okey? Bir minutga bu yoqqa qarang. Shu o'rtog'im boshqacha-da. Rosa man uchun jon kuydiradi. O'rtog'imni ko'rib turibsiz. Sodda bola. Otasiz o'sgan. Onasiga o'zi qaraydi. Iltimos sizdan. Shu mashinani kelishtirib hisoblab bering. Bo'ldi, bo'lmasa men sizni tushundim. Aka, man 1000 dollar mashina boshlang'ich to'lovi, u yog'ini xudo xohlasa, o'rtog'im aytgandek kun kunda to'lab beraman. Pulni sanab olay, aka. Ukam, pulingiz to'g'ri 1000 dollar ekan. Yaxshiligiga haydang mashinani. Rahmat, aka. O'rtoq, rahmat senga ham. Yaxshiligingga qaytaring. Bo'pti, xo'p, kelavering, uydaman. Allo. Alo, Labbay, aka. qayerdasan? Mahallada edim. Uyga tushib ketgan, ana o'rtog'ing kelayotgan ekan. Bo'ldi hozir. Assalomu alaykum. Aka, tuzukmisiz? O'rtoq, sen yaxshimisan? Ha, ukam, tinchlikmidi? Menga qara, o'rtoq, akamlarga telefon qilsan. Nimaga menga bir og'iz telefon qilmading? Tinchlikmidi o'zi? O'rtoq, qanaqa qilib telefon qilaman? Oldingda xijolatman. O'zi man uchun akamlarni oldilariga kelib, narxlarni kelishtirib gaplashib beruvding. Aka, sizni oldingizga iltimos bilan keluvdim. Nima iltimos, ukam? Kecha kechqurun onamlarni mazalari bo'lmay qoldi. Doktorga olib boruvdim, срочно operatsiya qilmasa bo'lmaydi dedi. O'shanga operatsiyaga 1000 dollardan oshiq pul ketar ekan. Iltimos, aka, shuni olib qolib 1000 dollar pulimni qaytarib bering. Onamlarga qaramasam bo'lmaydi-da. Onam doktor dalading. Ha, aka. Iltimos faqat. O'rtog'im ham noto'g'ri tushunib qolmay, man uchun keluvdi-da siz oldingizga. Agar qo'lingizdan kelsa, shu 1000 dollarimni qaytarib bering, aka. Sizni to'g'ri tushundim. Bo'lmasam sizga pulingizni qaytarib bera qolaman. Alloh rozi bo'lsin sizdan. 7 8 9. Mana sizni pulingiz 900 dollar. Sizga 1000 dollar beruvdim-ku. Bu yerda 100 dollar kam qaytarib beryapsiz-ku. 100 dollaringizni o'rtog'ingizdan olasiz. Uni keyin o'zingiz bilan kelishib olardi. Uka, man tushundim уже. Mayli. Rahmat sizga. Pul zaril deyotgandingiz. O'rtog'ingizdan 100 dollaringizni olmaysizmi? Yo'q, aka. O'rtog'im bilan o'rtamizdagi oqibatni narxi 100 dollar ekan. O'sha pul o'rtog'imda. Hovra qolsa. Haqiqiy do'st do'stiga foyda keltirishni o'ylaydi. Uni ustida foyda qilish emas. Gaplarim to'g'rimi yoki noto'g'ri? Fikringlar kommentariyada yozib qoldiringlar. Do'stim, arzimagan pullarga mani sotmagin.